Maddahlik birovni noo'rin maqtash, madh qilish ma'nosini anglatadi. Ko'p madh qilishni qiluvchi kishini arab tilida maddah deyiladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom ushbu sifatni qattiq qoralaganlar, yoqtirmaganlar. O zot sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga bir kishi kelib, boshqa bir kishi haqida madh so'zlarini so'zladi. Ziyoda tavrishda so'zlagan edi payg'ambar alayhissalotu vassalom, ahlaktahu va qata'ta zahrahu dedilar. Sen o'zing maqtagan odamingni halokatga uchratding. Uni belini sindirding dedilar. Yana boshqa bir yerda shunaqa maqtov, noo'rin maqtov so'zlari bo'lganda ham xuddi shunga o'xshagan hadisi sharifni aytdilar. Keyin aytdilar ki, bu tarzda odamlarni maqtamaydilar. Agar juda maqtash lozim bo'lib qolsa, manimcha undoq, manimcha bundoq deydilar. O'zlaringiz bilib-bilmasdan birovni Allohni oldida pokizalayman deb urinmaydilar. Ha? Wala tuzakku alallohi ahadan. Alloh o'zi biladi. Bandani har bir narsasini biladi. Zarradan kichik narsasi bo'lsa ham biladi. Uni bandani maqtagani bilan yomon odam yaxshi bo'lib qolmaydi. Ana shu ma'noda demak, birov boshqa bir shaxsni maqtashi lozim bo'lib qolsa, kerak bo'lib qolsa, ana shunda meni tushunishimcha, meni bilishimcha shundoq deyish kerak ekan. Ehtimol uni bilishi noto'g'ridir. O'sha aytayotgan odamni maqtovga sazovor emasdir. Ana uni noo'rin maqtashi durust emas ekan.